Ovqat hazm qilish sistemasining muhim a'zolaridan biri bo'lmoq jigar haqida gaplashamiz. Jigar o'ng va chap bo'laklardan tashkil topgan bo'lib, qorin bo'shlig'ining yuqori qismi o'ng qovurg'alar yoyi osti hamda to'sh suyagining orqa tomoniga to'g'ri keladi. Joylashgan joyi jihatdan og'irligi 1500 gram ni tashkil etadigan organizmdagi eng katta aralash bez hisoblanadi. Bez. Ishlab chiqargan suyuqligi ovqat hazm qilish sistemasida yog'larni emulsiya holatiga keltirish vazifasini bajaradi, ya'ni o't suyuqligi hamda geparin moddasi qonni suyultirish vazifasini bajaradi. Jigar to'qimasining yallig'lanishi biz gepatit kasalligi deb aytamiz. Hop, keyingi videoyimizda ovqat hazm qilish sistemasining muhim a'zolaridan biri bo'lmoq oshqozon haqida bo'ladi.